o'zbekiston respublikasi prezidentining 2017 yil 16 avgustdagi ichki ishlar organlari xodimlarini tayyorlash qayta tayyorlash va malakasini oshirish tizimini tubdan takomillashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash shuningdek ichki ishlar organlari uchun nomzodlarni maqsadli tayyorlash tizimini samarali tashkil etish maqsadida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda ichki ishlar vazirligi qoshidagi akademik litsey o'quvchilari ishtirokida o'tkazilayotgan turli tadbirlar shular jumlasid Dandar. ma'naviyat oyligi doirasida farg'ona namangan ichki ishlar akademik litsey o'quvchilari andijonga tashrif buyurishdi tadbir avvalida mehmonlar hamda ichki ishlar vazirligi qoshidagi andijon akademik litsey o'quvchilari tarixiy xotiralarimizni abadiylashtirish maqsadida andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi qoshida tashkil qilingan muzeyga tashrif buyurdilar muzeydan o'rin olgan eksponatlar hamda tarixiy ma'lumotlar ularda katta qiziqish uyg'otdi o'quvchilar vatan xizmati yo'lida qurbon bo'lgan mard o'g'lonlar xotirasini yodga oldilar shundan so'ng o'quvchi yoshlar ajdodlarimiz siymosini mustahkamlash maqsadida bog'i shamol dahasida joylashgan bobur muzeyiga tashrif buyurdilar bu yerda andijon farzandi shoh va shoir zahiriddin muhammad bobur haykali va shu davrga mansub turli yodgorliklar saqlanadi iqtidorli yoshlar ushbu muzey yodgorliklari bilan yaqindan tanishdilar ichki ishlar vazirligi ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash departamenti boshlig'ining tashabbusi bilan andijon viloyatida ichki ishlar vazirligi akademik litseylari ya'ni farg'ona namangan andijon akademiyk litsey o'quvchilari o'rtasida bir qator tadbirlar tashkillashtirildi jumladan zakovat intellektual o'yini tashkil etilib zakovat intellektual o'yinining asosiy maqsadi o'quvchilarni intellektual salohiyatini oshirish hamda kelgusida professional kadrlar ta'minlashdan iborat soha xodimlari tomonidan ularga muzey bilan bog'liq bir qator qiziqarli ma'lumotlar berildi ekskursiya ko'tarinki ruhda bo'lib o'tdi tadbir davomida o'quvchi yoshlarning savodxonligini oshirish ular o'rtasida ma'naviyat tadbirlarini keng targ'ib qilish hamda ularning bilimlarini yanada mustahkamlash maqsadida ichki ishlar akademik litseylari o'quvchilari o'rtasida yangi o'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida zakovat intellektual o'yini ham bo'lib o'tdi turnirda andijon farg'ona namangan viloyatida ta'lim olayotgan ichki ishlar vazirligi akademik litsey o'quvchilari faol ishtirok etdilar murosasiz va qiziqarli kechgan bahsda akademik litsey o'quvchilari bor bilim ko'nikmalarini ko'rsatdilar va g'oliblik uchun astoydil harakat qildilar zakovat turniri ko'tarinki ruhda davom etdi tadbir so'ngida faxrli o'rinni egallagan jamoalar diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar bu kabi iqtidorli va bilimga chanqoq yoshlardan ichki ishlar boshqarmasi huquq tartibot organlariga kadrlar tayyorlanib kelinmoqda ma'lumot o'rnida aytish joizki ichki ishlar vazirligi andijon akademik litseyda 345 nafar o'quvchi yoshlar ta'lim olib kelmoqda ularga 32 nafar malakali pedagoglar kasb sirlarini o'rgatib kelmoqda ichki ishlar akademik litseylari o'quvchilari o'rtasida o'tkazilayotgan bu kabi madaniy ma'rifiy tadbirlar o'quvchi yoshlarni bilimga chanqoq zukko hamda vatanparvarlik ruhida kamol topishlariga xizmat qiladi